O'quvchilarimiz. Eshityapsizlarmi? Suvga tushgan mushukdek o'tirmasdan maktab ochilibdi, xursand bo'linglar. Mana o'qituvchilarimiz ham ajoyib g'alati qilib qarab o'tiribdi. Oldi o'tirganlar hammasi o'qituvchimi yo haligi hojonalar ham bor mahalladan chiqqan? Mahalladan chiqqanlar ham bor. So'rab olgan yaxshida. Haligi hammani rangi har xil. Kimning rangi qanaqa yonib turibdi, o'shani ham ko'rmoqchiman. O'qituvchilarning ko'zi qanaqa yonyapti yangi maktabga. Biz maktabda o'qiganda o'qituvchilarimiz, yaqinda shu narsani o'yladim. O'qituvchilarimiz bizga diqqatni bir joyga yig'ishni o'rgatardi. Diqqatingni bir joyga qil derdi. Hozir bunaqa narsa yo'q ekan maktablarda. Hayolni bir joyga qilish, maqsad qo'yish. Hozirgi yoshlarda maqsad qo'yishgan. Iloyim maktablarda o'qituvchilarimiz maqsad qo'yishni ham o'rgatsin iloyim bundan keyin. Menga qarab, yiqilsang burning qonasa, burningdan artib ketib, o'rningdan turib ketish esingdan chiqmasin bolam. Tur. O'zingni o'zing qo'lingdan yetalab yurmasang, bu zamonda senga kimsa yordamchi bo'lmaydi. O'zingga o'zing bilming. Mana shunaqa hayot hozir desa, yoshlarimiz yana ham olg'a yuradi. Ya'ni mana shu fizikada plus minus, matematikada plus minusni o'rganib qo'yib hayot shu ekan emas, hayotda muomala, tabassum. Mana o'lgur og'iz ichi kulib tursa ham kibrdanmi bilmayman. Qilib turasizlar. Kulib turinglar iloyim. Odam borligidan uyalmaslik kerak. Odam o'zligidan uyalmaslik kerak. O'qituvchilar, sizlar birinchi qator o'qituvchilarmi? Tabassum qilib o'tirib turinglar, iltimos. Sizlarni ko'rib kayfiyatim tushib ketyapti. Iloyim, orqada ham o'qituvchilar bormi deymanda. Domlalar, qo'l ko'taramiz. Voy o'layni, to'rtta domla. Buni o'chiringlar videodan deydi-yu. Qolganlar kim bo'lmasam? O'qituvchilar bormi? Mana biz chekkada. O'tinglarni kattalarni oldiga. Bunda qali yaxshi o'tirishmi deb bir pala chopib kelaymi deb tursangiz ham tabassum qilib turishadi. Takoy, hammamiz marhamatli bo'lsak yaxshi bo'ladi. Kayfiyat yaxshimi? O'ynaymizmi? Mani tomosha qilmanglar. Maydon bor ekan, o'qituvchilar ozgina qovoqni soladi, ertaga esdan chiqadi. Chiqib tapir-tupur o'ynab yana joylaringga o'tiraverasizlar. Yaxshi kayfiyat uchun hamma, mayli, hojonalarning hurmati bor. Bosib o'tmaymiz, yondan olib o'tib mayonlarga ana qilamiz. Shabada bilan ketaveramiz. Qani ketdik. Oyoq butunlar o'ynayveramiz. O'sha yerda ham joy bor ekan.